Tushyapti. Boshladimmi? Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorvashpazlar, aka ukalar. Akalar, bugungi to'rt donagina qo'chqorimiz bor. Ikkitasi ikkitish, ikkitasi qo'zi. Ikkitasi Vohaniki, ikkitasi Qirg'izdan tushgan. Qo'ylar bir oydan beri uyimda turibdi. O'zim boqayotgan qo'ylar, shular sotiladi. Bu qoralarni ham ko'rsatdim. Mana shu ikkita baldog'i bori Qirg'izdan tushgan. Ya'ni qora bilan mana qo'limdagi Vohadan kelgan. Qo'ylarni yoniga kelib ko'rsatdim. Mana. Orqalardan ko'rsatsa, bervaqtdan ol videolar mana qo'yni qarang. Bo'ylari zo'r. Bo'yi 85, 80 oshiq qo'ylar bo'yi. To'xta mana. Bitta tishini ko'rsatib qo'ying. Tishi ikki tish. Ikkitasi ikki tish. Qo'ylarni qarab, bitta qo'rada bir qo'rada. O'zim bir qo'ra baqyapman. Sotish kerak bularni. Sotiladi. Yer kishi hamma yoqdan sog'lom. Mana shu ikkitasini ushlab bo'lganda, ikkitasini ushlab ham ko'rsatib qo'yadi. Uchta bo'lmaydi, ikkita chorslan. Ikkitasini ushladim. Qayerga kelgan? Qo'yni uzunligini ko'rsatdim. Uzunligini. Endi mana tishini ko'rsatdim. Tish qo'zi. Mana baldaq. Qirg'izdan tushgan, bir oy bo'ldi. Qirg'iz ochilganda tushgan. Qo'roqqa qamab baqayotgan. Qo'rlarni qarang. Hammasini bir qo'ra qilib baqoradigan, shu bitta baqirib yuradigan, to'ybop qilaman, zotqay baqaman deganlarga terib tashlangan o'zi to'rtovi. Ikkitasi sherik, bu ikkitasi ikki sherik. Mana busini qarang. Buni arashan deb sotyapti odamlar Qirg'iz deb. Vohani. Qirg'iz deb maqtab sotmayman. Kilasiga ham to'g'ri kelaveradi hozir shu holatda shu o'yga. Qo'ylarni yeb ichishi, sog'lomligi, ovqat yetkazib berilsa bo'ldi. Ovqat yetkazolmaydi mana shu. Mana odam bo'lgan bu. Qo'ylarni bag'riqlab kelib olib, yorrog'i mana yetishgan ko'rsataylik. Mana dumbani ko'rsatdi. Dumbani qarang. Mana. Ikki tish, shu ikkitasi ikki tish, ikkitasi qo'zi. Hammasini bir joyga olishsa, buni maqtaverish kerak yo'q. Puli qulay hammasiniki. Uch boshla. Hammasini bitta qora baqishaman desa, alohida so'rashsa boshqa narx bo'ladi. Hammasini bitta baqishaman desa, Toshkentgacha dostavkasi bесплатно 6,5 milliondan kelishtirib ozdan xayrini qilib beraman. Alohida so'rashsa 7 millionga o'tib beraman ozdan. Alohida so'rashsa 6,5 milliondan beraman. Yakka so'rashsa. Yakka so'rashsa buni 6,5 millionga o'zim bermayman. Mana qo'yni qarab polvonligim. Ikki tish narsalar rosa bo'ladigan bo'lib turibdi. Alohida so'rashsa buni 6,5 millionga sotilmaydi. Hammasini olish uchun 6,5 millionga o'tib beraman. Ayri bor, dostavkasi ham bor. Ular ikki tishga yana bir 3-4 oyda turadi, hali bilmayman.